islom dini tirik jonzotlarning suratini chizishni man qiladi lekin fotosuratga olishning hukmi qanday bo'ladi o'ylab qarasak fotosuratga olish o'sha jonzotning suratini o'xshatib chizish emas balki uning aynan tasviri-ku. to'g'ri fotosuratga olish o'sha narsani aynan tasviri lekin shariatda bunga ruxsat berilgan nima uchun chunki fotosuratga olishda insonning amali yo'q balki o'sha fotosurat oladigan jihoz oladi insonni demak shakli o'sha jihozdagi qo'yilgan oyna orqali tasmaga o'tadi va u tasmani demak suratini chiqariladi shu ma'noda fotosurat olishga islomda ruxsat berilgan ulamolarni barchalari bunga demak ittifoq qilishgan buni ruxsat olishini demak E, bo'lishini hozirgacha aytishib kelishadi ba'zi bir toifalar bu mumkin emas degan gapni aytishadi lekin ularni bunga hujjatlari yo'q dalillari yo'q aqliy demak ma'nodagi solishtirishda ham ularni fikri kuchli chiqmaydi yana takror aytamiz fotosurat olish joiz lekin albatta fotosurat olish joiz deganda de, har xil noshar'iy holatlarni olishga bu yerda kirmaydi fotosurat hujjat uchun fotosurat pasport shunga o'xshagan nimalar olish uchun va esdalik bo'lib qolishi uchun olish ma'nolarida ruxsat bor lekin haligi noshar'iy uyat ayb ma'nolaridagi suratlarni mutlaqo mumkin emas alloh va taolo barchalarimizni o'zi iymon islomda sobit qadam qilsin özünü hidayətdən ayırmasın doimo tinç-aman yoruşumuzu nasib qılsın assalamu alaykum və rahmetullah və bərəkətu